İşaniyle bunaka kvartirani umuman ko'rmagansizlar. Bitta ko'ringlar, vo kattaligini qaranglar, 160 kvadrat metr kattaligida akamiz 65 ming dollar pul tiqorgan ekanlar remontlarga va mebel texnikalarga. Endi uyga kirib kelishdan ko'radigan bo'lsak, asosiy eshigimiz uyga kirganimizda to'g'ridagi birinchi xona bu kattagina keng oshxona bo'ladi. Hamma narsalar bilan berib yuboraman deyaptilar. Ko'ryapsizlar sharoitlarni. Videoni oxirigacha ko'rib turinglar, narxini ham aytaman. Lekin mana yo'liga mazza qildim deb bolalar bilan futbol o'ynasa bo'ladi. Yo'q, navbatdagi xonamizda bu yoqdan kattagina mehmonxonamiz. Voy, mehmonxonani lekin remontlarini yorib qo'yibdilar. Bu yoqda ko'ryapsizlar, qimmat televizorlar turibdi, stol, divanlar. Xullas, juda zo'r katta kvartira qidirganligi menimcha ma'qul keladi deb o'ylayman. Endi navbatdagi xonamiz bu bolalar uchun mo'ljallangan yotoqxona, marhamat. Bu birinchisi, keyin qaranglar, ikkita eshik, alohida. O'g'il bolalar uchun, qiz bolalar uchun va bu yoqdan ham bitta ochuv joy qoldirilgan. Mana, marhamat, ko'rishingiz mumkin. Bu yoqda qizlar yotar ekan, bu yoqda o'g'il farzandlari yotar ekan. Xullas, do'stlar, to'g'risi men o'zimga ham yengillik bo'ldi. Bu yoqda navbatdagi xonamiz bu umumiy yuvinish xonasi, hojatxonalarimiz bo'ladi. Kir mashinalagacha qoladi sizlar uchun. Bu yoqda oxirgi xonamiz ota-onalar uchun mo'ljallangan yotoqxonani ko'rishingiz mumkin. Marhamat, mana shunaqa ajoyib ta'mirdan chiqarib qo'yilgan bu yotoqxonamizni bu yoq burchagida o'zini yuvinish xonasini ham ko'rishingiz mumkin. Endi qadirdonlar tashqariga chiqib, bu kvartiramizda qattaligi va qanaqa navostroykada joylashganligini ko'rsatib beraman. Navostroykamizni tashqi tomondan ko'rishingiz mumkin. Fasadlariga, podezlariga original travertinlardan foydalanilgan eksklyuziv navostroykamiz bor yo'g'i 11 ta dona xonadon bor. Sizlar ko'rganingizlar, mana shu navostroykamizni 3-chi qavatida bo'ldi, patkuluch holatda. Agar o'zim remont qilaman, korobkasi kerak desanglar, 2-chi qavatda ham bor. Buni ham egalar bilan gaplashaverasizlar. Endi qulayliklariga keladigan bo'lsak, mana oldidagi plushni ko'ryapsizlarmi, kattaligini? Navislarni ko'ryapsizlarmi? Bemalol 2-tadanmi, 3-tadanmi mashinani qo'yib qo'yaverishingiz mumkin bo'ladi. Xo'p, endi manzilga aniqlik kiritadigan bo'lsak, katta betonka yo'lidan 50 metr ichkariga kirgan navostroykamiz ko'ryapsizlar, shlakbauntli qo'yilgan, begina odam umuman kirmaydi. Bu yoqda o'zini stadionlari va oilaviy bu yoqda o'tiriladigan besedkalargacha bo'yapti. Manzil qaraylik, chap tarafimizdan kelesi mostga ketamiz. Mo'ljal narroda zamoni to'yxona bo'ladi. Shunoqqina yonbiqinida bo'lsa avtosalon ham joylashgan. Mana shu navostroykamizdagi hozir sizlar ko'rgan 160 kvadrat metr kattaligidagi tayyor kvartiramiz hamma narsalari bilan birgalikda sotuvga qo'yilgan. 1 kvadrati uchun sizlar 1000 dollar pul to'laysizlar, bor yo'g'i. Bunaqasi har doim ham chiqavermaydi. Akalar pulingiz bo'lsa olib qo'yadigan joyi, pastda joyi egalarining nomerini qoldiramiz, murojaat qilaverasizlar.